Yomon ona yopadi, elda hurmat topadi, yozilganda dasturxon qo'yiladi avvaldan. Bilan do'stlashib, xushvaqtga to'laman. Kelajakda men jahon chempioni bo'laman. So'q chig'ish teruvchi, tom yopib beruvchi, tebishlarni uruvchi, ular bari quruvchi. Manzilga eltuvchi, yetkazib omon-omon, toshadi vatan tomon. Yig'ish teruvchi, tomni yopib beruvchi, ko'p ishlarni qiluvchi, ular baribir quruvchi. Qo'shiqlar. El ko'ylak tikkan, yukka, shim, kamzulcha, sarafan, xalat nimcha. Sotuvchi savdo qilar, muammolarni bilar, asosiysi minnatdor bo'lib ketsa xaridor. Topganda devor, mulojalar darkor, charchamas ishlab silar, oq xalatli kishilar. Darmon bor, buni bilan shifokor. Shundan kim bo'lsa bemor, tuzatishga u tayyor. Shifokor bizga darkor. So'z, ovozi o'ziga xos, musiqachi, uy chalar, odamlar barha olar. Hayotda g'olib Uni g'olib tasvirlar rassom. Harbiylar doim sergak, jasur yurak, qasam qadag'an, qo'riqlashar vatan. Turli sohalarda berasiz ta'lim. Tinglagandan kichik jussam ham yetuk inson kabi o'zgarib qoldi. Tarbiyaning albatta vazifalari katta. Bolalarga parvona, tarbiyachi ham ona. Yodgor qo'qada bor yasar, eshak lomda so'ng esa yulib taxta qilar zindahon taxta. Doimo u bog'chadagi oyim bizga ovqat yedirar, doim yedim yedim.